Haydi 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 haydi, kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 haydi, herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlarlar. Yakka o'zi, a? Aytilish bahosi 3 million so'mdan. Yakka buni ham, a? Bu 2 million so'm aytilishi. Xullas, bugun Shirbozchada narxlaridan tanishamiz. Sutga to'ygan qo'zi narxlaridan. Bularni Bularchi? Buni 32 deyapman, kami bor. 3 million 200. Mana shu qo'chqorchami? Qo'chqor. Qo'chqorcha 3 million 200. Kami bor. Qancha qildi bozor, aka? 25,5, 26 qilyapti, 28 ga beraman dedim, 27 ga chiqdi, aka. 2,5 million, 2 million 600 so'rashyapti shu atrofida. Jazmani 2 million 600. Jazmani 2 million 600. Bularchi, aka? 23 dan deyapti, 19, 19 yarimdan so'rayapti. Qo'chqor. 1 million 900, 1 million 900 yarimdan so'rashyapti. Qo'chqorchalar. Assalomu alaykum, Sahrodagi Bo'ron YouTube kanali kuzatuvchilari. Doimiy ravishda tomosha qilib turgan aziz Qanchaga olaman deganlarga nomerni ham qo'yaman. tomoshabinlarimizga bugun haftaning seshanba kuni Samarqand viloyati Paxtachi tumani Karelin chuqur mol bozoridan qo'y bozor narxlarida davom etamiz. Xudo xohlasa, layklar bilan qo'llab-quvvatlab, поддержка ni zo'r qilaverasizlar. Aka, nomeringizni ham ayting. 75. Nomeringizni ham ayting. 77lik. 77lik. 283. 283. 46 45. 46 45. Bog'lanaveramiz. 80. 85. Ya juni bilan 80. Nechi pul aytyapsiz, aka? Abbo, narxini aytib. 6 million. Ikkalasi bitta joyga 6 million so'm. 70 dan 75 santimetrlar atrofida. Qo'chqormi, qo'yma? Qo'chqor ikkalasi, ha? Mana. Bozor nechi puldan qildi, aka, bular? 5 million 200. Bitta joyga 5 million 200 so'm. Nomer aytasizmi? 93lik. 93lik. 365. 365. 76. 76 06. Yaxshi, nechi pul aytyapsiz? 7 deyapti. 7 kami bor. 100 ta dehqon vaqti. Yaxshi. Bozor qancha qildi? Bozor 6,5. 6,5 so'rayapti. Dasturxonni bachcha. U yo'qolgan bachcha u. Yaxshi. Charchamaylar, bozor bersin. Aka, hormang, ona bola nechi pul ekan? 3,5 million aytilishi. Bolasi urg'ochimi? Bola urg'ochi. Onasi ham yaxshi. 70 dan 75 gacha santimetri. Bolasiniki 60 santimetr. Sutga to'ygan shirvozchalar mana. Bozor nima dedi, aka? 3 million so'radi, bermayapsiz, a? Jazman xaridori 3mi? Shunday bo'lyapti. 3ga qo'shganga berasiz. Yaxshi. 3dan birini o'tib bermaysizmi? Yo'q, ha, unda. Yaxshi, доставка qilib berasizmi? Kelishsak. Ha. Farqi yo'q, ha? Nomer ayting. 93lik. 93lik. 232. 232. 63 32. 63 32. Rahmat, aka, bozor bersin. Shirvozchadan nechi puldan, aka? 2 million 300. Qo'chqormi? Qo'chqormi? Uchalasi ham qo'chqor. 2 million 300, 2 million 200. Bunisichi? 2 million 200 dan, ha? 2 million 200 dan aytilishi. 60 65lar chiqadi. Qo'chqorcha. Buchi? Qo'y, aka. Qo'y, ha, nechi pul? Qo'zi, qo'zi. Qo'zi. Qancha so'rayapsiz narxini? 2 million. 2 million aytilishi. Kelishsak доставка ham bormi? Доставка si bormi? Nomeringizni qoldiring. 94lik. 436 25 36. 25 36. Yaxshi. Optimaga nechi puldan berasiz bitta joyga? Joyga 7,5 bo'lsa beraveraman. 7,5 bo'lsa berasiz. Hammasi. Ham общисini to'rttasini bitta joyga. Yaxshi. Charchama aka, sog'lig'ing bersin. Mana bola kimdan ekan? Sizdanmi? Shirvozlar nechi pul ekan aka bu? 1,5. 1,5 milliondan tanlab olishga. Bu bo'yni. Mana kattalarichi? Bu ham 1,5mi? 2 200 000. 2 200 000dan. Tanlab chertib olaverasiz. Bulari ham shu narxmi? Eskan oldu. Sahrodagi bo'ron. Shu aka o'zimiz. Aka, nomer ayting. 93lik 233 97 39 ha? Bog'lanaveramiz. Aka, hammasini optimaga nechi puldan berasiz? 1 400 000danmi? Katta kichik aralash. Katta kichik aralash 1 400 000dan beraman. Mana. Narxini aytaymi? Aytdik. Aka, shirvozchilar nechi puldan ekan? Bir oydan keyin sotaman desam. Arabimi? 1,5 million. 1,5 milliondan. Duragaymi? Ha, duragay. Duragay 1,5 milliondan. 1 milliondan berasizmi? 1 400 000ga? Hozir qancha qildi? 13,5 so'ra. 13,5. 1 350 000dan so'rayapti. Yaxshi. Bir oydan keyin Yana bormi uyda? Nomer berasiz, ha? 93 436 93 436 14 15. 20 dona qoldi. 20 dona bor yana. Ha? Hozir. Kuzatib olay efirda. Qanchaman o'zingni? Qo'chqorlarni zo'rlari chiqqan ekan. Sizdanmi? Mayli olaman. Nechi puldan so'rayapsiz? 80 ziyodroq. 9,5. Bitta joyga 9 million, 4,5dan. Bitta qo'tiri bor ekan. Qilantay, anaki. Ya mana sen. Yarami. Yarami? Tuzalgan. Ha. Mana. 9 millionga so'rashdi bitta joyga. Ko'ringizlar mana. Necha bo'lsa berasiz aka buni? 9dan biron narsa o'tib berasizmi? 9dan biron nima o'tib berasizmi? Ya 9dan o'tib beraman. 9dan oshsa berasiz, ha? Oshsa beraman. Hay, nomer qoldiring. Birovniki ketdi qo'chqor. Birovnikimi? Sotib berasizmi? Ya az keladida mashinaga qaragan ketadi. Hay. Mayli. Ona bolalar nechi puldan bo'lyapti ekan akalar? Assalomu alaykum. Hormangizlar. Ona bolalar nechi puldan bo'lyapti? 3,5dan aytilishi, ha? 3,5dan aytilishi. Bolasi urg'ochi? Bolasi urg'ochi. Urg'ochi, ha? Nechinchi qorindan? Ha? Uchmi, ikkimi? Birinchi qorin, ikkinchi qorin. Birinchi qorin, ikkinchi qorin. Mana bular birinchi qorin bo'lsa kerak, sal yoshroq. Bularchi, shirvozlar ham bormi? Shirvozlar 1,5dan. Shirvozlar 1,5dan. Nechi puldan bo'lsa berasiz shirvozlar? 1 200 000, 1 250 000dan beraman. 1 250 000dan ham berasiz, 200dan ham berasiz. Yaxshi. Ona bolalarnichi? Yine bolalar 3 milliondan bo'lsa beraman. 3 milliondan bo'lsa beraverasiz. Bozor kunda tayyor 500, 400. Narxi tushyapti. Hatto bundan ham arzon bo'ladi agar. Ha. Haqiqatdan bir 500 ming farqi bilan tashlayapti ekan. 500 ming farqi bilan. Ha. O'tgan bozor shular 4 million aytib turuvdi-da. Nomer aytasiz, ha? Ya nomer aytolmayman. Nomeringiz yo'qmi? Ey, nomerim yo'q. Hay. Ana Obulur. Ha. Nechi puldan ekan aka? Qanchadan ekan? 5 milliondan. Давай. Aka, man qo'yan narxini ayting. O aka. Sahrodagi bo'ronmi aka? Aka, man qo'ylaringiz nechi puldan? Narxini ayting. Og'riq bormi? Aka, og'riq bormi? Bir qarang. Og'riq bormi aka? Og'riq bor. Ha, aka, og'riq bormi? Nima bo'lyapti? Aytmadi, qizg'andi narxini. Nima kanalda? Sahrodagi bo'ron. Charchamangizlar. Har ichkishilarni Ha. qo'ydim. Yaxshilab o'qishlar. Mulla bo'ladi, so'lcha bo'ladi. Sotmangmi qo'ylar bolam? Bugun qachon chiqadi? Ertaga. Bugun. Dadasini ham bor. Ketdik. Ona bolalarning zo'r-zo'rlari ketdi. Mulla ketamiz. Bozorda ko'ringizlar, yangi tuqqanlari, bitta tuqqanlari, ikkita tuqqanlari ham bormi? Bor egizda. Bor, ha, egiz tuqqanlari ham bor. Nechi puldan aka? Bir boshidan ketdik. Hali egiz sotildi. Egiz qaysi biri? Mana bolasi mana shumi? Mana mana. Ikkita, ha? Ikkita bolasi mana egiz sotildi. Nechi pulga? 41ga berdi. 4 million 100 ga berdingiz. Yaxshi beribsiz. Onasi sal ozg'in ekan. Ha, yana sal ariqroq suruvdi molida. Ha, suruvda yurgan. Bularichi? Mana ular sotiladi. Bundan buyog'i jo'li Bundan buyog'i polni sotiladi. Bularichi? Bu Bu ham ona bolami? Qo'chqor, ha bu? Bular ona bola. Bolalar mana aka. Mana oqlarichi? Oqlar barra ular, shirvoz. Ular Shirvozchalar. Alohida ham sotiladi. Ular sotiladi. Shirvozlarni nechi puldan berasiz? Shu shirvozni 2 million deyapmiz, kelishtirib o'tib beramiz. 1 millionga berasizmi? Ya 1 million pastroq bo'lib qoladi. Past bo'ladimi? 1,5 millionga beramiz. 1,5 ga berasiz. 1 millionga qo'shsa ham berasiz. Yo'q, 1 million 200 ga berasiz, ha? ularga berolmaymiz. Ha, to'g'ri kelsa bering. Turizm hozir so'rayapti ham berolmaymiz. 1 million 400 dan so'rayapti. Yaxshi. Telefon nomer aytasiz, ha? Aytamiz. Ayting. 94 94lik 185 185 94 94 97. 97. Xatirchidan bor. Xatirchini mollari Zarafshon sovxozmi? Topib beramiz. Har xilidan topiladi. Assalomu alaykum, zo'rmisiz aka? Yaxshi, eshiklasizlarmi? Yo'q, Ha. Sotamiz Rahmat aka. echkilarni. Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Aka, echkilar kimdan bu? Mendan echkilar. Sizdanmi? Ha. Nechi puldan bir boshdan? Endi 2 milliondan oldim deyilyapti. Olti Kelishib million, 2 o'tkazib milliondan. beramiz. Ona bolalarni nechi puldan berasiz? 16dan bo'lsa 1 beramiz. million 600 dan berasiz. Optimga ayirib Aha. olishga 17 nari beramiz. Ayirib olishga bitta bitta yakka so'rashsa 1 million 700 dan berasiz. Egiz bolalar bormi echkilarni? Egiz bormi? Egizi. Yo'q, bu yerda Egizi yo'q ekan. Sog'iladigan echkilar yo'qmi? Ha? Sog'iladigan Yo'q, sog'ildigan bular ichida yo'q. topib bera olasizmi sog'iladigan echki? Sog'ildigan echki Nasldor. yo'q, nasldorlar bizda yo'q. Yo'q. Yaxshi. Nomeringizni ayting. 93lik 836 336 85 95. 85 95. Dastavka bor. Dastlab ko'rsatdi. Qilolmaysizmi? Hay. Aka, egiz bolalarmi? Oldingizmi, sotyapsizmi? Oldik, sotamiz. Nechi pulga oldingiz? 2 million. Ikkalasini 2 millionga. Uchovini. Egiz bolalari. Mana aka, echkilarning zo'rlari. Yaxshi. Egiz bolalar nechi puldan ekan yo yakkami? Yarimdan egiz bolali. 3,5 milliondan egiz bolali echkilar. Mana odamlar ki, shalpan quloq echki olib ayna qarasa shu. Narkomanlarni maqta Afg'onistondan kelgan. Afg'onni narkomanlar. Hamma. Ha, mana. Ikkita bolasi. Ikkita bolasi bu takaga o'xshaykan ko'rinishida, ha? Bolalar taka ekan Afg'on. Bolalari taka. Ha, onasini 2 qarang. million 600 ga sotildi. 2 million 600 ga sotildi. Ha. Echki mana aka. Suti mahali. Bolalari narkoman deb. Yaxshi. Hormangizlar, assalomu alaykum. Ona bolalar nechi puldan bo'lyapti akalar? Ona 3,5. 3,5dan aytilishi. 2,5niki qaysi? Kichkinasi 2,5 ha? Mana umi? Bunisi ha? Bolasi qaysi buni? Mana yotgan ha? Oho, onasi yotib ketdi. 4 200 000. Bozor nechi puldan qilyapti aka shular? 4 200 000ga bermadingiz. Mana 2,5 so'ragan nechi pulga berasiz? 1 800 000. 1 800 000. To'g'ri kelmaymi? 2,5ga so'radi ha? Bolasi urg'ochi ekan. Ha, buni o'y bu. Nomeringizni ayting aka. Ayt. Umri ayt, o'yla. Egasiz. 99lik 108 48 94 ha? Yaxshi, bog'lanaveramiz. Mana shunisi mana haqiqatdan ham sifat ekan. 73 7 300 000. Nechtasini so'rayapsiz? Ikkita ona. Ikkita ona bolani 7 300 000ga. Bir qo'ybek go'rachi. 73. Yil bir Yil Ona bola eshigidan nechi puldan ekan? 1 800 000. Egizmi bular? Bunisi ham egiz. Bu nechi pul mana bu? Bu ham 1 800 000. Bunisi ham ha? To'rttala bola ham taka. Takacha. Qaysi yakka? Bu yakka. Bu qancha? 900 000 so'm yakka. Bo'ylari 65. Mana. Nechi puldan qildi savdo bozor? 1 600 000dan berilmagan. 1 600 000dan bermadingiz. Joyida 3 200 000. 3 200 000ga bitta joyga. Nomeringizni ham ayting. Yo'q, nomer 94lik 94lik 474 46 03. 474 46 03. 46 03. Gaplashamiz, bog'lanamiz. Yaxshi. Echkilar keldi, echkilar. 6,5dan bo'ldi. 6,5 milliondan. Bitta joygami? Nechtasini oldingiz? Ikkitasi. Shuni 6,5gami? Bolasi bormi, yo'qmi? Bolasi yo'q. Bolasi yo'q. Qurbon o'zini olmang-ku. Egasini. Egasini ham olaylik. Bu ham o'zi telpak kiyib, zo'ridan kiyib oldi. Barra telpak. Barra telpak. Qassob, qassob. Mana aka. Echki go'sht sotadi. Bitta yesin. Baraka. Mana. Birisine YouTube'da chiqsin, ey, chiqaray shuni. Chiqaramiz. Nechi puldan aytyapsiz? 5 million. 5 millionga. Ona bola, ha? Ona bola, bolasi urg'ochi. Bolasi urg'ochi, bitta joyga 5 million so'rayapsiz. Bittasini so'rayapman. 2,5 million so'rayapman, 2 700 000 beryapti. 3,5 so'rayapsiz. Bittamiz 200 000 qoldi. 100 000 seniki emas, meniki emas, 100 000 so'm qo'shaman, 3 600 000. Baraka to'yma. Voy, anaka. Birovni gapiga quloq solmayman. Zo'r narx bo'ldi endi. O'zimdan o'zim o'zimdan chiqqan gapni o'zim egab qolaman. Zo'r narx bo'ldi. 3 600 000, 3 700 000, o'rtamiz 100 000. Buni harakat qilib ketadi. Menga qolmaydi, davlatga beradi. Anvar. Barakami? Hech kimda qolmaydi. Bu qaysi kanal? Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi bo'ron. YouTube'ga chiqar nasib qilsa. Ana bozorimizni gashti bo'ldi. Aka, bering mana 100 000 so'm. 100 000 so'm qayeriga 100 000 so'm? Davlatni chigi. Azam, davlatni chigini o'tinga. Bering, yaxshi so'rabdi-ku. 100 000 so'm. Anvar, men o'zim gapimni o'zim gal qilaman, birovga ishonmayman. Ma'qul bo'lsa baraka, top toza, bir so'm pul bir joyga xarajat qilmaysan. Kami yo'q. Anvar, o'zim to'la pul, aytib ketmang kerak emas. O'zim to'la pul. Jazmani bering, aka. Topaymi, baraka? Necha nima so'rasiz? 3 600 000. 3 600 000 so'm. Ona bolani, qaysini? Ha, ona bola. Mana qo'chqorcham. Ana qo'chqor bo'lganda edi. Mana shu sariqcha bilan. Sariqcha mana bolasi, urg'ochi bolasi. O'zi Ha, bitta to'xtab. O'zingiz. 100 000 qoldi o'rtamiz. 700 bering, bermagan pulimni deb. Endi u pul yo'q-da, Azam. 50 50 mana 50. Bo'ldi, shu 50 Ulama qo'y. 50 Topaymi? 50 bo'ldi. Bo'ldi. Sotildi. Ya. Sotildi. Bo'ldi Katta mana. rahmat sizlarga mana. Naqdini ko'ring mana. Naqdi oson, nasiyasi kasal. Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi bo'ronga ketdi mana. Bunisi necha so'radi? Tog'a, barakasini bersin. Boqasizmi o'zingiz? Ha, dehqon mol qilaman. YouTube'ga qo'yasiz. YouTube'ga. Qaysi nima degan kanal? Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi bo'ron. YouTube'dan chiqaman birda. Ha, birdan. Mana aka. Aka, sizdanmi? Ona bolalar. Optimaga topiladi. Nechta desa ham topiladi. Topiladi. Orqasi bor. Yaxshi. Nechi puldan aytyapsiz, aka, bularni? 5,5. 5,5. Bolalari katta katta ekan bularni. Qo'y, qo'chqor? Qo'chqor. Qo'chqor. 47 dan. 4 700 000 dan so'rayapsiz. Yakka ham sotasizmi mana buni, aka? Yo'q. Ona bolami? Ona bola sotiladi. Yaxshi. Nima degan? Sahrodagi bo'ronga, aka, telefon nomerini ham ayting. 99 99 452 452 91 52. 91 52. Shermuhammad, yaxshimisan? Gaplashaveramiz. Ona bola yangi tug'ilgan Ona bola variantlar. yangi tug'ilgan. Nechi puldan, aka, bular? 3 milliondan bo'lsa bir joyga berib yuboramiz. 3 milliondan To'rtta, bo'lsa- birinchi, ikkinchi tug'ishi. Birinchi tug'ish, ikkinchi Ikkinchi tug'ish tug'ishi. bitta joyga 3 milliondan berib yuborasiz. Ha. 2 800 000 dan berasizmi? Yo'q, 3 milliondan bo'lsa beraman. Balachalar qo'chqor mana. Bolalari qo'chqor. Bittasi urg'och mana qashqacha urg'och. Mana shu qashqacha urg'ochi. Qolgani hammasi qo'chqor. Ha? Qo'chqor. Mana Onalari hammasi sog'ligida muammo sog'ligiga yo'q. garantiya aka, yosh qo'ylar. Kasal emas, Kasal yoshlar. emas, yosh bari. Nomer ham ayting. Nomer 94lik 94lik 196 01 91 96 01 91. 91. Yozingchi, mana kaltacha. Obunachilar, shuning bilan videolarimizni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. Layk tugmalarini bosib, do'stlaringizga ulashib yurganlarga kattakon rahmat aytib, keyingi videolarimizda ko'rishguncha deymiz.